Короче, hammaga salom. Bolalar, bugungi videoda, короче, biza Minecraft o'yinimizdan tez olamimizadamiz. To'g'rimi, Ahmad? Ha, to'g'ri. Bu gapimiz ekamni gapi to'g'ri. Lekin mana shuncha tez qilib ko'rganmiz, Ahmad Amin bilan men va bu lavali qanday tuzoq qilgan, men mana bunaqa narsa qilganman, ya'ni cho'milib degan, men o'q uzadiganlar tuzganman, buni nimani tuzgan, mana yerda Ikkinchi jahon urushi bo'lganmi demanglar, yo'q, biz Mehmet Amin mononi kallasini olgan. Peshanasini olgan. Yana biz 3-4 ta test qilamiz, Mehmet Amin. Так, bu videomiz 15 minut davom etishi mumkin. Ne to'g'rimi, Mehmet Amin? Mana uni haqiqiy hozir mayli. O'chir, nima yonib turibdi-la, voy. O'chirib bo'lmaydi. Aka. Yo, jikkan nishdan dikka. Hozir endi men nima qilsam ekan? Tuk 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 tuk. Ho'y. Zo'rnasini topib oldim-u. O'xshamadi. O'xshamay ekan. Так, men hozir yana bitta narsa qurmoqchiman. Redstone-da hozirman men. Так, nima qilyapsan, Mamadan? Nima yasamoqchisan endi? Bu nima balo? Shu nima balo ekan? Nima ekan bu? Ichiga ham kirib bo'lmaydi. Tushunmaymanda. Minecraftni 1 yildan beri o'ynaydiganga o'xshaman, lekin 1 yildan beri o'ynayman. Mehmet Amin necha oydan beri, necha yildan beri o'ynaydi desangiz, u 8 oydan beri o'ynayapti. Hali 1 yil bo'lgani yo'q. Так, eng qiziqarli, eng kallamga zo'r g'oya kelib qoldi-da. Xo'p, acha. Endi esa ho'pa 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 bam bam. Так, bolalar, davom ettiramiz. Kallamda mana tuyibdi ekan aka. Yana ketdi. Xo'p, endi bulardan bir stakdan qo'yib 16 tani qo'yib chiqamiz ekan. Так, agar u ish o'xshasa zo'r bo'lardi. Hammasini o'tkazmoqchi edim, bo'ldi. Kichkina blok ekan bu. Nima? Uni. Hadi, oshqovoq qo'y endi, oshqovoq. Oshqovoq qo'yman. O'zing oshqovoq bo'lsang, oshqovoq qo'y deyapman. 4taga qo'yib chiqishim kerak. Uf, la'nat. Aka, Nima? Bitta 3ta blok qo'yami? Qo'liga 2ta. Aha, 3ta blok, 2ta blok. Qo'ligami? Yo'q, nima tanasiga. O'zingiz takrorlavering. Yo'q, boring. Qo'yib qo'ying, meniki jimgina tursin bu ham. Uf. Mana taklangani o'zi mana. Uf, la'nat. Yerga buni qo'y. Jelakmisan sen? Qo'l 2, pasi 2, 2 2 o'zi yana qilishni ham bilmaysan ekan. O'zing qil, nimadir qil. Sen keling ekansan. Sen u qo'li вообще kichkina bo'ladi buni. 2ta bo'ladi, bitta bo'ladi qo'li. Xudoyim. Sen tanasi-chi. Tanasini qayerdan bilaman men? Gapiravermagin, izvording meni ham. O'zing biratelab qurishni bilsang, qur. Qo'yib ketaverarkan. Mana işte bo'lyapti. Uf. Oy. Nima bunga qo'yapman? Meniki qo'y. Ula. Xo'p, yana bitta yurgiz. Bitta meniki qo'y. Bu menimcha qurib bo'ldim. Meniki, meniki, meniki. La'nat. Meniki qo'yamiz, meniki qo'yamiz. Meniki, meniki. Meniki, meniki, meniki. Hammasi ishlasa kerak endi. Qo'yamiz, qo'yamiz. Yaxshi. Mehmet Amin, ixtiroim tayyor, baka. Seni tekshirib ko'ramiz. Ha, kamera o'chirmi? Yo'q. Qora o'chir. Qora o'chir. Nimaga do'lditsizmi? Yo'q, o'zim oldim. Kreativda. Mazax o'ynaysan endi. Qo'yay. Men ham o'ynayman. Ha, mana men рычаг ni bossang, qor chiqadi. Meniki ham bor. Yomon. Men qo'lda emas, buni dismesada yasadim. Qalaysan? Qalaysan? Bekranga sen. Короче, bolalar, video boshlanganiga 5 minut bo'pti уже. Videoni tugatamizmi? Sen galam kerakmidi, golem? Qurib berayam shu golemingni nima qilasan? Yo'ntirasan. Urush. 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 Urushasan, urushasan. E, давай urushtiraman seni. Hazillashdim, urushmaysan, jin urush, kreativda urashib bo'lmaydi. Survivalda ham urusha olmaysan, chunki o'zing yaratgansan. Ha, так, hozir Eron golemingga. Bakka, men o'zingda lava ixtiroing oldida qurib beryapti. Hali lavada ixtiro qilding lavani, shuni narasangni, короче. O'sha yerda seni kutyapman. Tez-tezga galim tayyor уже. Bakka. Bo'ldi, yerardi galim. Qanaqa qildi? Oddiy qildim mana. Urushalmaysan baribir. Urushaman deb. Uni tizradan yoqdi. Ha, ko'ting. Bor, boshqa joyda tiz. Kichkintoyim. Так, meniki kim buzib yubordi? Nima qilyapsan, Muhammad Amin? Garang. Bo'ldi, hana. Yaxshi, bu kamon qiladiganlar bunga ana mana bo'lmasa uncha. Mana shuncha ishlar qilib tashladi, короче, bu olamda. Ba. O, kallamga вообще legenda g'oya keldi-da, Muhammad Amin. Вообще legenda g'oya, buni qo'yamiz. Hozir meni kallamga bitta g'oya kelib qoldi. U g'oya agar o'xshasa, men aqlli bo'laman. Buni qo'yamiz. Bitta ham yetsa kerak. Так, men o'tirib olib turib bitta bekka, bitta bekka, bitta bekka qo'yamiz. Qani? Yo'q, bu Chiqam siznikida. Yo'q, bu yo'l o'xshamadi. Так, to'xtagin. Uch. Uch, nimaga o'chmayapti? Uch. Так, endi buni unga olamiz. Okey, buni unga shunday qilamiz. Bilol, tegmang. Oy, ukam bu amir emaslar. Unchayam jola to'g'rimi, Muhammad Amin? La'nat. Bo'ldimi? Nimcha ish qilib bu bo'lsin-da. Ichiga kir. Qani? Yo'q, bu ham emas. Uf, o'xshamagan. Sen nima qilib yuribsan? Menmi? Sen nima to'g'ri qilgansan, lekin nimaga yaralmagan? Shunda. Ana yaraldi, sen qurgandan ham bitta yaraldi omon. Yaralmasligi. Oyog'iga turib tasha. Qani? Ha, ana. Bolalar, ozgina kutib turinglar. Hozir.